Shu bugun kechadan buyon mana shu qizga подарка, подарка, подарка. Rosa mana shu tushdan ishlatar edim. Voy, bu man sizlarga bitta narsa ko'rsataman-da. Narsa ko'rsataman. Qanday qilib. Ha, qaranglar, ey. Gullolani klientlari kechadan beri подарка beradi. Meni klientlarim ham bunchalik ko'p подарка bermagan. Lola ham shunaqa gaplar. И baribir пробовать qilishni boshlavermaysizmi? Yo'q, mana shu o'rtasiga qo'yib ishlataman. Muncha chiroyli bugun suvga sol. Mabodo yoqmagan bo'lsa. Bolang uchun xursand bo'laversan ekan. Sizni klientlar. Mana shunaqa gaplar. Подарка olib kelganga ham, hamma tabriklaganlarga, Lola, senga yetkazaman deb hammasini yetkazolganim yo'q. Rosa ko'pchilik tabriklagan seni, qizim. Rahmat hammaga.